Assalomu alaykum, qadrli katta yo'l kuzatuvchilari. Biz navbatdagi partiyadagi katta yo'llarimiz tayyor bo'lgan. Bilinmagan sizlar bilan tanishtirib obzorni qilib o'tamiz. Bunimiz 20 sotik issiqxonaga tayyorlangan. Kraskasini o'rniga olib qo'yibmiz. Aytib bilmaysizlar, keyingilarni yaxshi bildik. Hop, bu 20 sotik o'zimiz Andijon, Chinobodga. Bu 10 sotiklik Chunki bitta odamda xolasa tayyor bo'lgan 20 sotik. Akalar, bitta kitob tushuntirib o'taman. O'txona, o'qiyonib, tushib, chiqib, shu yerda bunaqasiga kitoblari bor, aylanadi. Har bitta kitobning orasida qirali turbalar to'qilgan. Turba bilan ko'proq ishlaymiz. Mo'ri mana to'g'ridan ichga to'g'radi. Mo'rni qo'qsa ham kitoblarga tushadi. Eshikdan ovarsa bo'laveradi. Xo'p, kitob bilan ko'p ishlaymiz. Kitobning orasiga turba. Turba kitob yomon deganlar katta yo'llarni ko'ryapmiz. Turba kitob katta yo'l yomon deganlar katta yo'llarni ko'ryapmiz. Biz kitob katta yo'llardan ko'proq sotib qo'yayotganlar bor ekan. Narxi ham osmon bilasizlar. Xo'p. Bunimiz turba bilan ko'proq ishlaymiz. Yutug'imiz ashi bizni. Havolari mana 500 vatli bitta ulutkamiz yetadi 20 sotigimizga. Xo'p. O'txonaga kelsak 350 kilo ko'mir sig'adi. 350 kilo, rasotimiz 250-300 kilo orasida. O'rtacha 250-270 orasida. 350 qilganimizga sabab anamal sovuqlarda bitta zapravka bilan chiqitish kerak, kechasi odam ovora bo'lmasligi kerak. Mana ko'rib turibsizlar, turbalari sal ukloni bor. Uklon padashini bu yerdan olish kerak. Hozircha shu mana komplektda padachi bo'linadigan shlankalari, kranilari hamma yo'qlari berilgan. Paslari mana hamma yo'q qatirilgan, cho'tki bo'lib, kranilari hamma yo'q full holatda beriladi akalar. Hop, endi mana pastini ochib ko'rsak, pastda konteyner turbasi, ko'mir tashlasa ham tepadan uvolmaydi, hech qanaqa muammo tug'dirmaydi. Hop, shu endi tortqilari berilgan. Zakas asosida polni to'rtlikda yasalgan. Bunimiz 10 sotikka, bu ham komplekt. Hozirgidek hamma yo'g'i tayyor. Hududlar mana padashiga beriladiganlari ham bor. Hop, bunimiz 2 kilona kitob, orqasiga turbadan kitob chiqariladi. Hop, buni rasotiga kelsak akalar, ko'mirxonaga 250 kilo sig'adi. 250 kilo ko'mir sig'adi. Rasoti 200 kilo o'rtacha. 200-220 kilo, 250 kilo zapasi bilan anamal sovuq hisobini olib qo'yamiz biz akalar. Buni ham mana bir xil mollari hamma yo'g'i bir xil qilingan. 200-250 kilo orasida ichkarini 18-20 gradus usha berishga tashqari 5, -10 bo'lganda shunaqa o'rtacha rasol. Endi 15 bo'lsa aytganimda rasolcha o'xshadi. Ikkigan qirg'iz beli olma ko'miriga hisob olinyapti akalar. Qirg'iz beli olma. Angren ko'miri yoqsanglar, misol 200 kilo yoqsa angren ko'mirda 250-400 kilogacha ketishi mumkin. Angrenning kaloriyasi past bilasizlar. Yaxshi issiqlik bermaydi. Hop, bunimiz 15 sotikka bu Surxondaryogacha ketadi, xudo xolasa tayyor qilib qo'ydik. Surxondaryoga yana bitta tayyor bo'lyapti, bo'lsa ikkovini bitta qilib chiqarib olamiz, xudo xolasa. Bunimiz 15 sotikka yasalgan akalar. Buni ko'mirxonasiga 300 kilo ko'mir ketadi. Rasotlari 250-270 kilo orasida rasot. O'tgangi rasotlarni aytyapmiz sizlarga. Endi 220 kilo rasot qilgan ham bor, cho'g'chig'i bilan aytyapmiz. O'tgangi rasot biz hali fizika, matematika qilib o'tiramiz, realniy qilgan rasotini aytamiz. Bunda 4 ta kitob, orqasida turbali kitob to'qilgan. Bu zakasiga ilma qilib berilgan bo'ldi 4 ta. Bu yerda Isuzuga borgandan keyin kirandab kirarkan ichkariga miyani ham yaxshidan qo'yilgan, unutga ham qo'yilgan. Eshik tozalaydigan 4 ta kitob to'g'rasidagi qurilmalar shu yerda olinadi. Ko'pchilik biladi. Mana shu hamma yo'q, buni ham mana xomutlari beriladi alohida. Buni Isuzuga jo'natganimiz uchun chiqaramiz. Hozir video uchun qatirib qo'ydik hammasini. Mana buni ham ichlarini ko'rsanglar, mana konteynerga eshiklari vadinor, kranilari qo'yilgan akalar, komplekt kuzatib boruvchilar biladi. Xo'p, endi bunimiz 4 sotik issiqxonaga o'zimizga Andijon Jalaviga berildi.
Hop. Buni rasvotiga kelsa 4 sotikka akara 70 kilo 100 kilo oralig'ida rasvot qiladi. Ko'mirxonamizga 130 kilocha ko'mir ketishini hisobga olingan. Bu yerlarga elektrib ishlatamiz. Bu 4 ta kitob. 2 kitob. Bunda turbamash o'txonada bor xolos. Borni aytamiz. Havo yo'li profil emas. Buniki ham mana komplet holatda multkalari, shinangalari, ekranlari hamma yo'q holatda qilingan akalar. Mana pastda misro'lari yo'llari ham bor. Hop, bundan ham 15-20 ta shu 2 kilo rasa yasab berilgan sinovdan o'tgan zo'r ishlayapti. Daligi kitob katta yo'l bo'lgani bilan rasvoti oz. Nimagaligini endi lichkadan yozsanglar aytaman. Birinchilar qilsa hammaga aytila olmaydigan gaplar bor. Kitob katta yo'l bo'lgani bilan rasvoti oz. Bunimiz 5 sotik 6 ko'lga o'zimizda Andijon 6 ko'l. Bu ham 4 ta kitob, 2 kitob orasida bular bor. Bunaqadan 2 tani videosini qo'yganmiz, 2 tasi ishlayapti. Hozirgi kunda 3 sotik parni 200 kvadrat uyga 80 kilo angren ko'mir rasvot qilyapti ekan. Xorazmga chiqarganimiz bor, uni videosini video oxirida tiqib qo'yamiz. Oraga mana shu katta yo'ldan keyin qo'yib qo'yamiz. Xo'p. Xorazmga 5 sotikka xuddi shunaqa katta yo'lni utib qilib berganmiz. 80 kilo angren ko'mir bir kechaga rasvot qilyapti hozirgi kunda. Shu endi hozircha ham shu komplektda hamma yo'g'i bir xil. Ko'p turibsizlar. Tozalagani ham muammo bo'lmaydi. Hamma yo'g'i joyida bo'ladi. Eshiklarni ham adimni teshib ketmaydi. Akalar. Xo'p, biz katta yo'llarimizga 2 yil garantiya beramiz. Isitishiga, stillar suv qo'yib yubormasligiga, rasvotlar o'zgarmashiga 2 yil garantiya beramiz. Xo'p, biz garantiya bermaydigan narsalarimiz akalar shlankalarga garantiya beramiz. Ulutkaga garantiya beramiz, chunki biz bezib garantiya olamiz ulutkalarda akalar. Hop, yana mana eshikda azbizlarini ham har bir sezonda almashtirasizlar, bunga ham garantiya berilmaydi. Bor narsa kerak, garantiya yo'q yeri yo'q. Eshiklar, shlankalar ham chunki endi bilmayman, otarish mumkin, javarani qo'ygan, lekin bir sezon kakpalojni ishlab beradi, xudo xolasa sharmanda qilmay. Keyingi sezonda keyingi yozi bilan quyoshda qoladi, boshqa bo'ladi, mana mo'tlashadi. Har sezonda akalar yangilab qo'yarish kerak. Yoni arzimagan 1.30 ming so'mdan mekin turadi. Bu yil mana o'zimizda Andijonda bo'lgan voqea. Uni ham hali katta o'lasayapmiz, u akaga ko'rsatamiz. O'tkalik shlangasini alishtirmay yoqqan, kechasida shlanka otib bergan, o'zi tashlab ketgan bo'lgan uchastkada bu. Suv to'kilib, badring zo'r sotilayotgan badringni sovurib, katta yo'lni qiyshayib akalashgasi ketgan. Issiqda ichidagi cho'g'da, ichida suv yo'q, temir o'zi qiyshayib, ular metallomga topshiradigan holatga kelib qolgan akalar. Shularga e'tibor berasizlar. Bu katta yo'llar bir-birdan chiqarib beramiz. Hatto video uchun to'pladik bugunga. Mana bitta sherigi bor edi, oltin ko'lli. Akasi, aka-ukaga 2 ta qilib beryapmiz, akasiga bor edi. 6 so'tili kech payt shashilish holatda kechasida chiqarib berganmiz. Videoga qila olmadim, endi uyga borib bir yo'l hamma yo'l bilan videosini qilamiz. Bu akalar kimda qanaqa savollar, takliflar, katta yo'lda kamchilik ko'rsanglar, kommentariyaga yozinglar yoki Telegram lichkamizga qo'yib qo'yamiz. Telegram lichkamizga murojaat qilishinglar mumkin. Kamchilik ko'rsanglar, mayli manaqa desanglar, bizga foyda. Biz uni tuzatib, to'g'rilab, keyingilarga chiroyli qilib, uni ham aytganimda 3 yil mobaynida katta yo'l 3 yil bo'ldi boshlaganimizga. 3 yildan beri tinmay katta yo'l qilamiz. Ko'rib kamchilik, xato kamchiliklarni tuzatib, mana bu yildan ommaga YouTube'ga aytganimni qo'yishni boshladi. Biz bartaraf qilyapmiz. Chiqqan kamchiliklarni o'rnida keyingi partiyalarga bartaraf qilishni boshlaganmiz. Oldinlari ponni bunaqa kitob katta yo'l yasardik, katta mana katta yo'llarga ham. Buni o'zimiz o'tgan yildan boshladik. Orqasiga kitob turbadan kitobni to'qish, aylantirib chiqarishni zo'r effekt ekonomishlik bo'lgani uchun 5 sotik tepasiga bunaqaga o'tganmiz. Ana 5 sotik pasti moholatda, 5 sotik tepasi u 50 sotikgacha ketaveradi. Hali 4 ta 5 ta 50 sotiklarga tayyor bo'lyapti. Ularni ham 5-6 tayyor bo'lsa syomkasini qilamiz. Qo'ymay turibmiz.
nima 5 sotiklikka bitta yangilik katta yo'l qilib berdi. 2 sotikka hozircha sinovda zo'r ishlayapti. Endi sekin-sekin 5 sotikni pastidagi katta yo'llarga ham yangilik qilib o'zgartirish kiritib akalar, e'tibor uchun rahmat. Ketkizgan vaqtingizga rozi bo'linglar. Katta yo'l house xizmatinglarda video yoqqan bo'lsa albatta like bosib, obuna bo'lishni esdan chiqarmang akalar. 1000 taga yaqinlashib qoldik. 4 oyda уже 800-900 taga yaqinlashib qoldik. Bu zo'r natija deb o'ylayman. Katta yo'l sohasida yana ham qo'llab-quvvatlab tursanglar, yana ham narxlarini skidkalar qilib, narxlarini chiroyli qilib tushirib, zo'r qilib berishga harakat qilamiz. Aytgancha buni esdan chiqib qolibdi. Gazga qo'yib qo'yganmiz. Bu bo'sh edi. Yalayotgani uchun chiqib gaz ham yoqaveradi. Kelar katta yo'llarimiz 100% gazga ham ishlaydi. Sinovdan o'tkazdik, gazga bermadik. Bu katta yo'llarning orqa qismidan gazni tiqib yoqishyapti. Xudo xolasa chotki zo'r holatda ishlayapti. Problema muammo qilmayapti. Gazi borlar ham bemalol xarid qilsalar bo'laveradi. Ham ko'mir, ham gaz. Endi qo'hmay gapiraveramiz, chunki sinovdan o'tdi akalar. Hop, bizni kuzatishda davom etinglar. Rahmat e'tibor uchun. Katta yo'l house xizmatda.